Relictum Node ilovasini o'rnatish va hisob yaratish bo'yicha ko'rsatmalar. Assalomu alaykum hurmatli Relictum innovatsion ekotizimi foydalanuvchilari. Ushbu videoda biz Relictum Node ilovasini qanday o'rnatishni va Relictum ekosistem mahsulotlaridan to'liq foydalanish uchun unda akkaunt yaratishni aytib beramiz. O'rnatishni boshlash uchun siz mos keladigan qurilma uchun dasturni yuklab olishingiz kerak. Ilovaga aktual havolalar ushbu videoning tavsifida biriktirilgan. Ilovani yuklab olgandan so'ng, agar siz shaxsiy kompyuterga o'rnatayotgan bo'lsangiz, uni yuklashlar jildidan lokal diskingizdagi boshqa papkaga ko'chirishingiz kerak. Ilovani birinchi marta ishga tushirgandan so'ng, siz Relictum Node'dan xavfsiz foydalanish haqidagi ma'lumotlarni diqqat bilan o'qib chiqishingiz kerak. Asosiy ma'lumotlar bilan tanishib chiqqandan so'ng, maxfiylik siyosati, foydalanish shartlarini o'qing va keyin tegishli bo'limlarning katakchalarini to'ldirish orqali ushbu amalni tasdiqlang. Ishni boshlash tugmasini bosing. Keyin esa akkaunt yaratishimiz kerak bo'ladi. Ilovani yuqori qismida strelkani bosish orqali siz ishlashni xohlagan tarmoqni tanlang. Ulardan ikkitasi mavjud: mainnet va testnet. Mainnet ilova bilan ishlash uchun asosiy tarmoq. Testnet test tarmog'i. Unda barcha moliyaviy operatsiyalar haqiqiy emas va balansdagi tangalar virtual bo'lgan dastur bilan tanishish uchun mo'ljallangan. Testnet test tarmog'i. Unda barcha moliyaviy operatsiyalar haqiqiy emas va balansdagi tangalar virtual bo'lgan dastur bilan tanishish uchun mo'ljallangan. Testnet yangi foydalanuvchilar uchun Relictum mahsulotlaridan hech qanday xavf-xatarsiz foydalanishni o'rganish uchun juda yaxshi mo'ljallangan. To'liq ishlash uchun biz mainnet tarmog'ida akkaunt yaratamiz. Buning uchun dasturning yuqori qismida mainnetni tanlang va yaratish, yangi akkaunt yaratish tugmasini bosing. Ushbu oynada siz akkauntingizni asosiy ma'lumotlarini to'ldirishingiz kerak. Birinchisi email, ikkinchisi parol. Xavfsiz joyda parol yarating va saqlang. Bu parametrni o'zgartirish yoki tiklash mumkin emas. Uchinchi, parolni tasdiqlash. Parol kiritishni takrorlang. To'rtinchi, foydalanuvchi shartnomasi bilan tanishib chiqishingiz va o'qiganingizni tasdiqlovchi katakchani belgilash kerak. Keyingi oynada siz eksport qilishingiz kerak, ya'ni yaratilgan akkauntdan shaxsiy kalitni saqlashingiz kerak. E'tibor qarating. Sizning shaxsiy kalitingiz bir martalik foydalanish uchundir. Agar siz kirish uchun kamida bir marta shaxsiy kalitingizdan foydalangan bo'lsangiz, u noto'g'ri va joriy kalitdan foydalangandan so'ng darhol yangi kalitni eksport qilishingiz kerak. Shunday qilib, kalitni eksport qilish uchun shaxsiy kalitni eksport qilish tugmasini bosing. Keyingi oynada biz quyidagilarni bajarishimiz kerak. Kalitni shifrlash uchun pin kodni o'ylab toping va kiriting. Uning yordamida biz yana kalitni import qilamiz. Pin kod uzunligi 4 dan 8 gacha belgi bo'lishi kerak. Keyin esa generatsiya qilish tugmasini bosishingiz kerak. Tizim bizning hisobimizdan xavfsiz saqlanishi kerak bo'lgan shaxsiy kalitni generatsiya qildi. Buning uchun faylga saqlash tugmasidan foydalaning va faylni saqlash joyini tanlang. Shaxsiy kalitni fayl sifatida saqlashingizni, shuningdek, keyinchalik uni yo'qotmaslik uchun uni turli joylarda, masalan, turli ommaviy axborot vositalarida ko'paytirishingizni qat'iyan tavsiya qilmayman. Kalitni noto'g'ri nusxalarini oldini olish uchun kalitni nusxalash tavsiya etilmaydi. E'tiboringizni qarating. Shaxsiy kalit faylini biron bir dastur, Notepad, WordPad, Microsoft Word va boshqalar yordamida ochmang. Fayl ichidagi ma'lumotlar buzilgan bo'lishi mumkin va sizning kalitingiz yaroqsiz holga kelib qoladi. Shuningdek, unutmang, shaxsiy kalitingizni yo'qotib qo'ysangiz, hisobingizga kirishni tiklay olmaysiz va barcha mablag'laringizni yo'qotasiz. Kalitning xavfsiz saqlanganligiga ishonch hosil qilganimizdan so'ng, biz o'tkazib yuborish tugmasini bosamiz. Endi biz hozirda yaratgan akkauntimizga kirishimiz mumkin. Kerakli akkauntni tanlaymiz. Biz akkauntning asosiy ma'lumotlarini to'ldirish uchun yorliqda o'ylab topilgan akkaunt uchun parolni kiritamiz va kirish tugmasini bosamiz. Tabriklaymiz, siz Relictum Node'ni muvaffaqiyatli o'rnatdingiz, akkauntni yaratdingiz va shaxsiy kalitni eksport qildingiz.